Haydovchilik huquqidan vaqtinchalik mahrum etilgan fuqarolar nima uchun yana imtihon topshirib, hujjatlarni qo'lga kiritishi kerak? To'g'ri aytishingiz mumkin, Vazirlar Mahkamasining 408-sonli qarorida, ya'ni 37-bandida shunday talab bor. Vaqtinchalik sud tomonidan haydovchilik huquqidan mahrum etilgan fuqarolar albatta tibbiy ko'rikdan o'tishi, avtomaktablarda o'qishi, nazariy va amaliy imtihonlarni topshirish kerakligi belgilab qo'yilgan. Lekin bu yerda mantiq qani? Sud tomonidan vaqtinchalik aytaylik 1 yil yoki 2 yil muddatga mahrum etilganlik bo'yicha sud qarori mavjud. Lekin ushbu Vazirlar Mahkamasi qarorida esa butunlay huquqdan mahrum etilgan shaxslarni qayta imtihon topshirib, ya'ni hujjatlarni qo'lga kiritish bo'yicha talab mavjud. Ya'ni mana shu talablarni umuman haydovchisi yo'q fuqarolar ham qiladi. Lekin vaqtinchalik huquqdan mahrum etilgan fuqarolar ham mana shu tartibni qiladi. Demak, bu yerda ko'rinishi vaqtinchalik mahrum etilgan bo'lyapti huquqdan, lekin amalda esa butunlay mahrum etilgan bo'lib chiqyapti. Lekin amaliyotda, ya'ni boshqa bir sohalarda umuman boshqa bir tartib, ya'ni to'g'ri yuritiladi. Misol uchun siz buxgaltersiz yoki shifokorsiz. Sizning aybingiz bilan qandaydir jinoyat sodir qilindi va sud tomonidan sizga vaqtinchalik 1 yil yoki 2 yil muddatga mansabdorlik yoki shifokorlik yoki buxgalter sohasida ishlash bo'yicha cheklov o'rnatildi. Mana shu 1 yil yoki 2 yil muddat o'tgandan so'ng siz bemalol o'zingiz sohangizda ishlashingiz mumkin. Ya'ni siz qaytadan universitetga kirib, diplomni qo'lga kiritib, boshqatdan keyin ish jarayonini boshlashingiz shart emas. Ya'ni muddat o'tdimi, undan so'ng bemalol ishlab keta olasiz. Bu amaliyotda ishlab kelyapti. Lekin haydovchilik huquqidan mahrum etilgan, vaqtinchalik mahrum etilgan fuqarolar esa butunlay huquqni poymol bo'lgan shaxs singari, ya'ni umuman pravasi yo'q bo'lgan fuqarolar singari qaytadan o'qib, qaytadan imtihon topshirib, keyin qo'lga kiritish amaliyotlari yuzaga kelyapti. Demak, mana shu tartib umuman bir fuqarolarning huquq va manfaatlariga zid deb hisoblayman va buni o'zgartirish kerak deb hisoblayman. Misol uchun aytaylik, 2 yil davomida demak, haydovchilik, ya'ni mashinani boshqarmadimi? Yo'l harakati qoidalari biroz esdan chiqqan bo'lishi mumkin. Balki 1 haftalik, 2 haftalik o'quv seminarlari tashkil qilib, undan keyin balki haydovchilarga ruxsat berish, ya'ni boshqarishga ruxsat berish bo'yicha talablar kiritilsa, maqsadga muvofiq bo'lardi deb hisoblayman.